matematika. Bu real dunyodagi miqdoriy va fazoviy munosabatlar muammolarini yechishga asoslangan va bu muammolarni rasmiylashtirgan fan. U raqamlar, tuzilmalar, bo'shliqlar va o'zgarishlarni o'rganadi. Bizning vatandoshimiz buyuk qomusiy olim Al-Xorazmiy zamonaviy algebraning asoschisi bo'lib, bu fansiz dunyo ilmining eng muhim yo'nalishlarini tasavvur qilib bo'lmaydi. Birinchi navbatda bu axborot texnologiyalari, kosmonavtika va kompyuter dasturlari bo'lib, ularsiz bugungi hayotimizni idrok etish mushkul. Ancha ilgari, ya'ni o'tgan asrlarda uning bir asarida latin transkriptsiyasida algebra ma'nosini anglatuvchi aljabr so'zi ishlatilgan. Bir qator raqamlarda aynan u bir raqami oldiga 0 qo'ygan. Shu tariqa o'nlik kasr hisoblash boshlandi. Olimning zich asari astronomik asarlar yozish me'yorlarini belgilab berdi. Al-Xorazmiy taxminan 783 yilda Xorazmda tug'ilgan, 850 yilda Bag'dodda vafot etgan. Oxirgi yillarda respublikamizda umuman fanga, xususan ayniqsa matematikaga e'tibor tubdan o'zgardi. Birinchidan mana oxirgi 1-2 yil ichida matematika faniga, ta'limiga bag'ishlangan prezidentimizning ikkita qarorlari qabul qilindi. Undan kelib chiqib Vazirlar Mahkamasi qarorlari bo'ldi. Birinchi qaror 2019 yil 9-iyulda O'zbekistonda matematika fani va ta'limni rivojlantirish va Romanovskiy nomidagi matematika instituti faoliyatini tubdan takomillashtirishga bag'ishlangan qaror bo'ldi. Islom matematiklari nafaqat algebra, balki geometriya va trigonometriyaga ham katta e'tibor berishgan. Nosiriddin At-Tusi va Al-Koshi bu sohalarda juda muhim asarlarni yozishdi. Yaqinda Xorazmda Al-Xorazmiy nomidagi xalqaro fizika matematika maktabi tashkil etildi. Hademay uning tarbiyalanuvchilari bu sohadagi eng qiyin masalalarni yechishga qodir bo'lgan eng yaxshi matematiklarimiz safiga qo'shilishadi. Bundan tashqari aynan Romanovskiy nomidagi matematika institutida ko'p yillar davomida zamonaviy matematikaning dolzarb yo'nalishlariga oid juda ta'sirli tadqiqotlar olib borilmoqda. Математика всегда была основой всех наук, и не зря на протяжении тысячелетий. Математика har doim barcha fanlarning asosi bo'lib kelgan va unga ming yillar davomida bejizga katta e'tibor qaratilmadi. Zamonaviy algebra asoslari aslida O'rta Osiyoda, O'zbekistonda birinchi uyg'onish davrida yaratilgan. Ushbu zaminda yashab ijod qilgan buyuk ajdodimiz Al-Xorazmiy zamonaviy algebra asoslarini yaratdi. U nolni raqamlarning tabiiy qatoriga joriy etdi. Kompyuterdagi hisob-kitob tizimi algoritmlarga asoslangan bo'lib, uning nomi bilan atalishi bejiz emas. Matematika fanining mintaqamizda o'tmishda va hozirgi kunda rivojlanishi 11-chi asrda barpo etilgan Xorazm Ma'mun akademiyasi bilan chambarchas bog'liq. U faoliyat olib borgan qisqa davr ichida, ya'ni 1004 yildan 1017 yilgacha o'rta asr jamiyati ilmiy taraqqiyotida ulkan iz qoldirdi. Ushbu akademiya O'zbekiston mustaqilligiga erishgandan so'ng qayta tiklandi. Hozirda uning Xiva bo'limi ko'plab asosiy fanlar yo'nalishida ilmiy tadqiqotlar bilan shug'ullanmoqda. Bu yerda hozirgi kunda davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tomonidan belgilab berilgan dolzarb vazifalarni bajarish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Akademiya jahonning ko'plab davlatlaridagi ilmiy markazlar bilan mustahkam aloqada. Ular qatorida Fransiya, Germaniya, Belgiya, Janubiy Koreya, Rossiya, Ozarbayjon, Qirg'iziston va boshqa davlatlarni sanab o'tish mumkin. Последствия
математика стала развиваться, как нашими учеными. Кейнчалик математика янада ravojlana borib, ikkinchi uyg'onish pallasida Buyuk Mirzo Ulug'bek davrida yanada gullab yashnadi. U yulduzlarning noyob katalogini tuzdi. Va ushbu katalog 19-chi asrning o'rtalariga qadar muvaffaqiyatli ishlatib kelindi. Mamlakatimiz aholisi matematik, ya'ni mantiqan fikrlab o'ylashadi. Bu bizning qonimizda, ya'ni genlarimizda mavjud ekanligi aniq. Ushbu fanni mamlakatimizda ommalashtirishda O'zbekiston Fanlar Akademiyasining matematika instituti muhim rol o'ynaydi. Bu yerda yaratilgan algebra va funksional tahlilning ilmiy maktablari, differensial tenglamalar, ehtimollar nazariyasi va matematik statistika dunyo ilmiy hamjamiyati tomonidan tan olingan. Ammo biz bu sohada yangi, yanada yuqori natijalarga erishishimiz kerak. 2019-yilning iyul oyi boshida O'zbekiston prezidentining matematik ta'lim va fanni yanada rivojlantirishni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Romanovskiy nomidagi matematika institutining faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Bu qaror bilan bizning institutimizga juda katta imkoniyatlar yaratildi. Mana birinchidan mana ko'rib turibsizlar, prezidentimizni Demak, tashabbuslar bilan matematika instituti uchun yangi bino qurilib berdi. Mana bu bino shundayki, bizga juda ko'p xorijdan mehmonlar keladi. Yetuk matematiklar kelishadi. Endi albatta, bu binoga olib kirishga odam uyalmaydi. Bemalol kirib, mana xalqaro tadbirlarni, xalqaro seminarlarni o'tkazishimiz mumkin. Mana bu shunday yaqqol ko'zga tashlanadigan imkoniyat. Ikkinchidan, mana bu binoda internet tizimi Hamma yerda monitorlar bor. Ya'ni biz demak, xalqaro onlayn konferensiyani o'tkazishimiz mumkin. Hamkasblarimiz bilan demak, muloqot qilishimiz mumkin. Undan tashqari mana bizga oxirgi 3 yilda har yili Amerika universitetlaridan talabalar kelib, 2,5 oy davomida yozgi semestr o'tkazishadi va bu yerda ilmiy ish bilan shug'ullanishadi. Unda qo'yilgan vazifalarni amaliy hal etish Matematiklarning ishlashi uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish uchun yaqinda Toshkentning Olmazor tumanidagi talabalar shaharchasida institutning yangi binosi qurilib, foydalanishga topshirildi. Hozir unda 7 ta eng zamonaviy ilmiy laboratoriya va yosh matematiklar markazi joylashgan. Binoda axborot resurs markazi va seminarlar uchun o'quv xonalari Akademiklar va tadqiqotchilarning ishxonalari, kutubxona hamda anjumanlar zali mavjud. Nima uchun matematikaga katta e'tibor qaratilmoqda? Matematika barcha fanlarning asosi ekanligini hisobga olib, muhtaram prezidentimiz respublikamizda zamonaviy matematika fani rivojlanishining asosiy yo'nalishlari va ushbu soha mutaxassislarini tayyorlashni har tomonlama rag'batlantirmoqda. Xonalar eng zamonaviy texnika va uskunalar bilan jihozlangan. 2020-yilning iyul oyida ushbu matematik majmua bilan tanishish paytida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev quyidagilarni ta'kidladi. Ushbu zamonaviy institut barcha olimlar uchun ta'lim markaziga aylanishi kerak. Matematika ko'plab fanlarga yo'l ochadi. Institut binosi shu yerda, talabalar shaharchasida qurilgani bejiz emas. Institut ta'lim va ilm-fan o'rtasidagi yaqin aloqani ta'minlashi mamlakatimizning yanada rivojlanishiga asos yaratishi kerak. Sal oldinroq esa 2020-yilning 7-may kuni davlatimiz rahbari ta'lim sifatini oshirish va matematika sohasida ilmiy tadqiqotlarni rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzoladi. Ushbu hujjat Matematika sohasidagi ta'limni sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqishga qaratilgan eng muhim vazifalarni belgilaydi. Davlatimiz rahbari joriy yil 31-may kuni bo'lib o'tgan olimlar bilan uchrashuvda
matematik bilim asoslarini yoshlikdan shakllantirish zarurligini ta'kidladi. Shu sababli tizim yaratilmoqda. Unga ko'ra matematika instituti ushbu fanni maktablarda va universitetlarda o'qitishni muvofiqlashtiradi. Birinchidan, albatta, shu binoning o'zi universitet yaqinligi qanday imkoniyat beradi? O'zi matematika bu yoshlarning fani. Shuning uchun bizga doim yoshlar bilan, talabalar bilan muloqot kerak. Hamma yetakchi olimlarimiz albatta milliy universitetda dars berishadi va aksincha milliy universitetda yetuk domlalari bizning proyektlarimizda ilmiy ish qilishadi. Shuning uchun mana bu yerga qurilgani ham talabalar shaharchasida. Mana shu maqsadni ko'zlagan. Bu birinchi imkoniyat. Ikkinchi imkoniyat. Mana albatta iqtidorli yoshlar faqat Toshkentda emas, viloyatlarda ham bor. Shuning uchun shuni nazar tutib, prezidentimiz qarorlari bilan viloyatlarda hududiy bo'limlar ochildi. Ya'ni matematika institutini tarkibida 5 ta bo'linma. Bittasi Xorazmda, Urganch shahrida, bittasi Qoraqalpog'istonda, Nukusda, bittasi Buxoroda, bittasi Samarqand, bittasi Namanganda. Har bittasiga shtat birligi berilib, o'sha yerda bizning institutimiz xodimlari ishlaydi. Maqsad o'sha yerdagi oliy ta'limlar bilan muloqot qilish, o'sha yerdagi maktablardan o'ziga yosh iqtidorli yoshlarni tanlash. Ya'ni faqat Toshkent bilan emas, balki butun respublikani hamram olish maqsadida matematika instituti demak bo'linmalari ochildi. Hozirgi vaqtda matematika institutida 70 dan ortiq ilmiy xodim, shu jumladan 5 ta akademik ishlaydi. So'nggi 2 yil ichida 11 ta doktor va 14 ta fan nomzodlari tayyorlandi. O'zbekistonda va chet ellarda 422 ilmiy maqola chop etilgan. Matematika sohasidagi fundamental tadqiqotlarni moliyalashtirish 1,5 barobarga oshirildi. Xalqaro ilmiy olimpiadalarda g'olib chiqqan yoshlarni hamda ularning o'qituvchilarini rag'batlantirish tizimi joriy etildi. Institut ushbu sohaning barcha mutaxassislari uchun ta'lim markaziga aylanishi, ta'lim va fan o'rtasidagi yaqin aloqani ta'minlashi, matematika yordamida mamlakatimizni yanada rivojlantirish uchun asos bo'lishi kerak. Bugun bizning maqsadimiz, dedi Shavkat Mirziyoyev, matematika sohasida raqobat muhitini yaratish. Hozir internet orqali onlayn butun chet eldagi konferensiyalarda qatnashamiz, vaksincha chet eldagi olimlar bizda qatnashadi va shunday bo'yotki, hozir hatto doktorlik himoyalari ham onlayn bo'lib, xorijdan turib bizda doktorlik dissertatsiyasini himoya qilishyapti. Mana shunday imkoniyatlar yaratildi hozir biz respublikamizda matematika uchun. Albatta, bu yerda prezidentimizning bizga bo'lgan e'tiborlari juda katta rol o'ynadi. Kechagi o'qitish usullari bilan matematikaning rivojlanishini tezlashtirib bo'lmaydi. Shu sababli yaxshi tasdiqlangan xorijiy amaliyot asosida ta'lim dasturlarini yaratish orqali o'qituvchilarni qayta tayyorlash zarur, dedi davlatimiz rahbari o'sha kuni. Metodologiya shunday bo'lishi kerakki, u bolalarda matematikaga bo'lgan muhabbatni uyg'otsin. Talabalar ushbu fan hayotda har bir sohada zarurligini tushunishlari kerak. Shuningdek, kafedra mudirlarini saylashning yangi tartibini shakllantirish, kafedra mudirlarining kengashini tuzish va doimiy tajriba almashishni yo'lga qo'yish topshirildi. Bularning barchasi, shuningdek, 2020 yilda O'zbekistonda fanni rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlari matematika, kimyo, biologiya va geologiya ekanligi tufayli alohida ahamiyatga ega. Ushbu institut va shuningdek butun O'zbekistonda matematika maktablarida kadrlar tayyorlashga tizimli yondashuv mavjudligi bilan ajralib turadi. Tasodifiy odamlar, tasodifiy olimlar u yerga borishmaydi. Juda qattiq tanlov va ta'lim joriy etilgan. Bu yerda kadrlar tayyorlash muntazam ravishda, juda jiddiy asosda amalga oshiriladi. Va biz allaqachon kelajak matematika maktabimizning kurtaklarini ko'rmoqdamiz. Algebra, funksional tahlil, differensial tenglamalar, ehtimollar nazariyasi va matematik statistika sohalarida taniqli ilmiy maktablarni yaratilishi institutning eng katta yutuqlaridan biridir.
Ushbu maktablarning yaratilishi va rivojlanishi buyuk o'zbek matematiklari Romanovskiy, Sarimsoqov, Sirojiddinovlarning nomlari bilan chambarchas bog'liq bo'lib, hozirgi kunda akademik Shavkat Ayupov hamda boshqa taniqli o'zbek olimlari bu ishni muvaffaqiyatli davom ettirmoqdalar. Matematika bu faqat fan emas, bu ta'lim ham. Matematika ta'limiga e'tibor hozir prezident tomonidan maktabgacha ta'limdan boshlab, bolalar bog'chasi, maktab, oliy o'quv yurti hammasida matematika ta'lim bo'lishi kerak. Shuning uchun boshqa institut akademiyalar to'xtab qoldi, bir xillari masalan Qibray tumanida. Lekin matematika institutini shu yerda qilganimiz maqsad shu yerdagi universitetlar bor. Milliy universitet, texnik universiteti, shular bilan ham hamkorlik qilish maqsadida keyin bu yerda litseylar bor. Mana shuning uchun bu yerda qurildi. Maqsad matematika institutini ta'lim bilan yana chuqurroq hamkorlik qilish uchun. Matematik tadqiqotlar markazi deya dunyoga tanilgan matematika instituti 1943 yil noyabrida tashkil etilgan. 1954 yilda institutga Toshkent matematik maktabi asoschisi O'zbekiston fanlar akademiyasining akademigi Romanovskiy nomi berildi. Dastlab institut matematika va mexanika instituti deb nomlanib, unda matematik ilm bilan birga mexanika, nazariy geofizika, seysmologiya rivojlanib, kompyuter texnikasi yaratildi. 2019 yil prezident qarori 4387 qarorlari bilan bizga matematika institutiga, demak, mini superkompyuter olib berildi. Ushbu superkompyuterimiz demak, eng oxirgi chiqqan video kartalar bilan jihozlangan. Ya'ni ushbu mini superkompyuterda ichida 4 ta video eng oxirgi chiqqan 4 ta video karta mavjud bo'lib, ya'ni bu ximiya, biologiya, geodeziya, geologiya sohalaridagi katta-katta masalalarda, ya'ni grafik protsessorlar orqali yechishga mo'ljallangan. Hozirda biz bu superkompyuterni ximiyaviy masalalarni hal qilishga yo'naltirib, ushbu yo'nalish bo'yicha bir nechta ilmiy tadqiqot ishlari olib boryapmiz. Bundan tashqari, ushbu institut mexanika va inshootlarning seismik qarshiligi, kibernetika, seismologiya institutlarining ajdodi bo'lib, keyinchalik ular mustaqil institutlarga aylandi. Shunday ekan, ishonch bilan aytishimiz mumkinki, ushbu olimlar va mutaxassislar jamoasi tashkil topgan kundan boshlab bosib o'tgan yo'l O'zbekistonda matematika fanining rivojlanishini aniq belgilab berdi. Albatta, bularning bari buyuk al-Xorazmiy va O'zbekistonda tug'ilib faoliyat olib borgan boshqa buyuk matematiklar tomonidan asos solingan matematika fani an'analarining davomiyligi bilan bog'liq. Ushbu an'analar nufuzli ilmiy jamoada ishlayotgan matematiklarning zamonaviy avlodi vakillari tomonidan davom ettirilmoqda. Endi ulardan biriga so'z beramiz. Asosiy ilmiy ishlarim, demak, bu termodinamika masalalari, bu fizikaning termodinamik masalalariga bag'ishlangan va undan tashqari vaqt bo'yicha dinamika, ya'ni biologiyaning masalalarini o'sha populyatsiyani avloddan avlodga o'tganda qanaqa dinamik sistemalar hosil bo'ladi va ularni o'sha yangi avlodga o'tganda qanaqa xossalar saqlanib, qaysilari yo'qolib ketadi. Shu masalalar bilan shug'ullanamiz. Endi termodinamikani biologiyada ham qo'llash mumkin. Bu masalan biologik sistemalarda o'sha haroratga, temperaturaga qarab holatini o'zgarishi. Shu nimada qo'llanishiga doir aytadigan bo'lsak, birinchi fizika masalalarida ishlayotgan ilmiy yo'nalishlarimizning asosiy maqsadi shuki, mana masalan fizika uchun fiziklarimiz uchun tajriba bilan olingan natijalar, tajriba yordamida ko'rilgan masalan fizik sistemani bir holatdan boshqa holatga o'tishini tajribada ko'rishgan bo'lsa, bizni matematiklarning asosiy maqsadi ularni tajribada ko'rgan o'sha holat natijasini tayida qanaqa nazariya yotibdi. Nima uchun masalan suv 100 gradusda qaynaydi? Nima uchun 0 gradusda muzlaydi? Mana shu narsalarni tayida qanaqa nazariya bor? Qanaqa matematik teorema, qanaqa isbotlash mumkin? Yoki o'sha tajribani natijalarini asoslab berish bizni o'sha matematik fizikaning asosiy masalalaridan hisoblanadi. Mana hozirgacha shu yo'nalishda
ancha ilmiy ishlar olib borganman. Ilmiy ishlarimiz nafaqat O'zbekiston bilan chegaralanib qolyapti, butun dunyoni shu sohada ishlayotgan yetuk o'sha olimlari bilan hamkorlikda ishlayapmiz. Ushbu institut direktorlari ajoyib matematiklar va iqtidorli tashkilotchilar. Professor Nazarov, professor Giorgio, akademik Romanovskiy, akademik Bugayev, akademik Sirojiddinov, akademiya muxbir a'zosi Gubin, akademik Salohiddinov, akademik Jo'rayev, akademik Ayupov. 1992-1997 yillar, 2004 yildan hozirgi kunga qadar. Endi hozir mana perspektiva shundayki, bizning matematik institutimiz nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda tanilgan markazga aylandi. Shuning uchun biz imkoniyat bo'lish kerak xodimlarimizni xorijdagi markazlarga yuborishga va aksincha xorijdagi yetakchi olimlarni bu yoqqa taklif qilib, bu yerda talabalarga yoki bizning yosh olimlarimizga ilmiy ish qilishga yordam berish. Shu maqsadda prezidentimiz qarori bilan matematik institut qoshida matematika jamg'armasi tuzildi. Juda katta mablag' berilib, mana shu jamg'arma hisobidan biz yoshlarimizni yuborishimiz mumkin chetga, chetdan chaqirishimiz mumkin. Undan tashqari El yurt umidi fondi bor. Ular ham bizning matematika uchun maxsus alohida demak joylar ajratadi, matematiklarni chet ellarga yuborish uchun stajirovka yoki demak o'qishga. Shuning uchun hozir juda sharoitimiz yaxshi. Xudo xolisa mana pandemiyadan o'tib olsak, imkoniyatlardan yana kengroq foydalanishga harakat qilamiz. Bugungi kungacha institut yuqori malakali kadrlar tayyorlash bo'yicha ko'p ishlarni amalga oshirib, O'zbekistonda matematika sohasidagi ilmiy tadqiqotlarni muvofiqlashtiruvchi yirik ilmiy markazga aylandi. Institutdagi tadqiqotlar, ko'plab monografiyalar, ilmiy to'plamlar, o'quv qo'llanmalari, shuningdek eng yaxshi xorijiy ilmiy nashrlarda chop etilgan ko'plab materiallarda o'z aksini topdi. Shu bilan birga institutda O'zbek matematik jurnali nashr etilmoqda. Yana bir juda qiziqarli butun dunyoda yaxshi rivojlanayotgan soha bor, bu p-addiksonlar nazarasi. Bu hozirgacha mana cheksizlik degan narsa bor, u falsafadan ham oldindan aniqlashadiki, cheksizlik o'zi bor narsami yo'qmi, cheksizlikka yetib borish mumkinmi yo'qmi degan narsalar bor. Shularni biz o'sha p-addiksonlar degan narsa kiritilgan, o'sha p-addiksonlar yordamida o'sha cheksizliklarni bir-biridan farqlash, ular ustida amallar bajarish va mana shularni hammasini amaliyotda qo'llashga doir masalalar bilan shug'ullanyapmiz. Asosiy chet el bilan hamkorlik qilganimiz uchun sababli bugungi zamonda paytda eng dolzarb masalalarni o'rganib kelib, chet eldagi hamkorlarimizni o'rganib kelib, bu yerda o'zimizning yoshlarni shunga yo'naltiryapmiz. Yoshlarimiz shu sohalarda ishlab, mana ilmiy ishlar qilishyapti. Va olayotgan natijalarimiz nafaqat O'zbekistonda, chet elda ham e'tirof etishyapti. Bugungi kunda olimlarga tayanishimiz kerak. Bugungi kunga olimlarimiz shunga tayyormi? Ya'ni shu ma'noda men matematika sohasida aytadigan bo'lsam, bizni bugungi kunda matematiklarimiz o'sha jahon standartlari darajasida matematikani rivojlantiryapti. Matematika instituti, Bernoulli jamiyati butun jahon kongressi, 3-chi Sovet Yaponiya simpoziumi, O'zbek-Fransuz uchrashuvi, Fransuz-O'zbek uchrashuvi, O'zbek-Amerika konferensiyalari va boshqa ko'plab xalqaro konferensiyalarning tashkilotchisidir. Institutning ko'plab olimlari turli mukofotlar laureatlariga aylanishgan. Xususan 2017 yilda institut direktori akademik Ayupov o'z shogirdlari Xudoyberganov, Omirov va Roziqov bilan birgalikda fan va texnika sohasida O'zbekiston davlat mukofotiga sazovor bo'lishdi. Endi amaliy matematika elementlari juda dolzarb. Ularga talab kuchli. Amaliy matematika matematik usullarni qo'llashni o'z ichiga oladi. Muayyan jarayonlarni, binolar tuzilmalarini hisoblash va dasturiy mahsulotlarni yaratish. Institut direktori akademik Ayupov va professor Roziqov Jahon fanlar akademiyasining akademiklari etib saylangan. Formanov, Shorahmedov va Marahmedov Bernoulli jamiyatining matematik statistika va ehtimoliy nazariya a'zolari, Sharipov esa AQShning matematik statistika instituti a'zosidir.
institutda turli matematik fanlarga oid boy kitoblar to'plami mavjud. Bu Markaziy Osiyoda tengsiz bo'lgan mintaqadagi eng yaxshi matematik kutubxonalardan biridir. Matematika institutimizning kutubxonasi juda ko'p kitoblarga boy. Taxminan 15 mingdan ziyod kitob bu yerda joylashgan bo'lib, ulardan deyarli 30%dan ko'pi ilmiy jurnallar tashkil qiladi. Davriy chop etiladigan ilmiy jurnallar. Bundan tashqari, bu yerdagi kitoblarni 90% aksariyati yangi zamonaviy matematikaga oid kitoblar hisoblanadi. Bizni matematika institutimiz kutubxonasiga juda ko'p tashkilotlardan jurnallar, kitoblar kelib tushadi. Bundan tashqari, bizni institutimizni jurnallari, ya'ni matematika instituti byulleteni, O'zbek matematika jurnali kabi jurnallarimizni ham boshqa tashkilotlarga tarqatiladi. Bundan tashqari, misol uchun keltirishimiz mumkin. Qorniyoziy ilmiy-metodik markazi mavjud bo'lib, u markazdan bizga Rossiyaning eng nufuzli jurnallari, eng ko'p chop etiladigan, juda ham obro'li bo'lgan jurnallari keltiriladi har oyda. Bundan tashqari, institutimiz yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida ushbu markazda yoshlarimiz uchun stipendiya ham tashkil qilingan. Romanovskiy nomidagi matematika institutining akademik Qori Niyozov merosi ilmiy uslubiy markazi bilan hamkorligi tobora sermahsul va samarali bo'lib bormoqda. Va bunga ko'plab misollar keltirish mumkin. Ushbu markazga tashrif buyurib, uning faoliyati bilan tanishib, yuqoridagilarga amin bo'ldik. Markaz haqida ma'lumot. Akademik Qori Niyozov merosi ilmiy uslubiy markazi 2007 yil avgust oyida Qori Niyozovlar oilasi tashabbusi va ko'magi bilan tashkil etilgan. Markaz taniqli olim Qori Niyozov yashagan uyda joylashgan. Qori Niyozovning ish kabineti muzey xonasi sifatida saqlanib qoldi. Xonalardan biri esa kompyuter sinfiga o'tkazildi. Shuningdek, anjumanlar, seminarlar va boshqa tadbirlar uchun katta zal mavjud. Markaz faoliyati matematika sohasidagi yosh olimlar va mutaxassislarning ijodiy faoliyatini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Bu yosh olimlarga matematik tadqiqotlar o'tkazish, oliy o'quv dargohlari, litsey va kollejlarda matematikani o'qitish metodikasini takomillashtirishda yordam beradi. Markazning asosiy guruhi Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti, Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat pedagogika universiteti, O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi matematika instituti, Qori Niyozov nomidagi Pedagogika fanlari ilmiy tadqiqot instituti aspirant, magistr va bakalavrlaridir. Bularning barchasi haqida gapirganda, akademik Toshmuhammad Niyozovich Qori Niyozovni iliq so'zlar bilan eslamaslik mumkin emas. U 1897 yilda tug'ilgan va 1970 yilda vafot etgan. U O'zbekistonning yangi tarixida zamonaviy ilm-fan, ta'lim va madaniyat rivojida alohida o'rin tutadi. 20-asrning boshlarida Qori Niyozov mustaqil ravishda boshlang'ich va oliy matematikani o'qidi, pedagogika texnikumini tashkil qildi va u yerda o'rta maktab uchun o'qituvchilar tayyorlashni boshladi. O'zbek tilida matematikadan birinchi darsliklarni yozdi. Bu mamlakatimizda ilm-fanning barcha sohalari rivojiga ulkan zamin yaratdi. Akademik Qori Niyozovning O'zbekiston Fanlar Akademiyasini yaratishda qo'shgan hissasi ham salmoqlidir. U akademiyaning birinchi prezidenti edi. Davlat mukofotiga sazovor bo'lgan olimning Ulug'bek astronomiya maktabi monografiyasi hali hamon fan tarixi mutaxassislari uchun ahamiyatini yo'qotmagan. Yaqinda ushbu markazda arxiv hujjatlari orasida Toshmuhammad Niyozovichning Orzu bilan yoritilgan yo'l nomli nashr etilmagan qo'lyozmasi topildi. Ehtimol u olimning so'nggi ishidir. U o'sha yillari Markaziy Osiyoda ta'limni tashkil etishda ma'lum rol o'ynagan dastlabki maktablarga bag'ishlangan. Ushbu avtobiografik hikoya ko'p jihatdan o'zbek xalqining taniqli farzandlaridan biri, akademik Toshmuhammad Niyozovich Qori Niyozov yashab ijod qilgan tarixiy davrni real va har tomonlama aks ettiradi. Yuqoridagilarga qo'shimcha qilib,
институт директора академик Шавкат Абдуллаевич Аюпов, таныклы математик олым, физика-математика фанлары доктора, профессор, академик. Узбекистан Республикасыда хызмат көрсәткән фан арбабы икәнне айтыш җайыз. У оператор алгебралары назариясы ва Узбекистанда илм-фан ва али талым рывачыга кәтті хысы кушадыган, дүниядтан алган заманави илми мәктәпнің рахбары. У оператор алгебралары назариясы, коммутатив болмаган интеграция ва уларның квант ихтималлар назариясыда кулланылышы бойча чүкір тадқиқатлар муалифы, ассоциатив бўлмаган алгебралар назариясининг янги илмий йўналиши асосчиларидан бири, Лейбниц алгебраларининг тузилиш назариясы муаллифи сифатида кенг танилган. В соответствии с указом нашего уважаемого президента уже Муҳтарам президентимизнинг фармонига муофиқ республикамизнинг 6 вилоятида ҳамда Қорақалпоғистонда ушбу институтнинг филиаллари ташкил этилган. У ерда ёш математикларни тайёрлашади. Академик Сарымсоқов асос солган Ташкент функционал таҳлил мактабининг анъаналарини давом этириб, Шавкат Абдуллаевич Аюпов Замонавий математиканинг энг долзарб муаммолари бўйича тадқиқотлар даражасини ошириш учун кўп иш қилди. Кўплаб иқтидорли талабаларни, шу жумладан 10 нафар доктор ва 40 га яқин фан номзодларини тарбиялади. Here for the summer to do some math research. O'zbekistonda izlanishlarimga oid tarixiy manbalar mavjud. Biz Xivada bo'lib, algebra asoschisi Al-Xorazmiy haykalini ko'rishga muvaffaq bo'ldik. Umuman olganda, bu kabi tarixni o'rganish juda foydali. Men bu yerda doktor Roziqov bilan ish olib boryapman. Izlanishlarim mavzusi biomatematika va dinamik sistema, ya'ni bu sistema aholining qay darajada o'sishini hisoblab chiqadi. Biz 2,5 oy davomida Toshkentda mashg'ulotlar Фундаментал фан рвожданиши, унга эътибор бериш, албатта давлат раҳбарига боғлиқ. Мана бизнинг давлат раҳбаримиз ҳозир шу фанни, хусусан математиканни аҳамиятини шундай тушуниб баҳолагани учун мана шундай имконият яратилди. Бекорга ҳозир шуга этилмаяпти. Давлат раҳбари фанга, таълимга эътибор бўлса, албатта ренессанс бўлиш керак. Шунинг учун мана биз ўзимиз hayotimizda buni sezib turibmiz. Algebra faniga asos solgan Al-Xorazmiyning tavallud topgan maskanini ko'rish niyatim bor. O'zbekiston haqiqatan ham ilmiy salohiyatga boy davlat, chunki bu yerda qadimdan izlanishlar olib borilgan. AQShdan kelib bu yerda tajriba orttirish haqiqatan hayratlanarli va ajoyib. Matematika instituti olimlari va mutaxassislari jamoasi Mamlakatimizda matematika fanini zamonaviy darajada rivojlantirish bo'yicha qo'yilgan barcha vazifalarni muvaffaqiyatli amalga oshirish uchun sa'y-harakatlarni ayamay kelmoqda. Biz ularga bu yo'lda ulkan zafarlar tilab qolamiz.